$6200 dollarga tayyor navrot qilib qo'yilgan Damas mashinasi kelib qoldi. Mashinani polni keramika polirovka qildirib qo'yishgan ekan. To'liq variantda shumizolyatsiya bo'lgan. Holatlari idealniy bo'lib turibdi. Salonlari ham zo'r bo'lib turibdi, qirilib chizilib ketmagan. Patologlar qoratilib ochib qo'yilgan, barlargacha uстановка bo'lgan, o'zini original Pioneer kolonkalari bilan. Pioneer maytqongacha uстановка qilib qo'yishgan ekan. Malibu bar, Malibu burchak, qimmat chexolda, linoy poliplast hisob qo'yilgan. Probegi 56000 km. Xo'p, ikkilargacha legirovka bo'lgan. Krugovoy tonirovka qilib qo'yilgan, old oynalarning ruxsatnomasi bor. 4 ta yaxshi yumshoq 10 diska bilan taqib qo'yilgan, oldi faralargacha uстановка bo'lgan, mana bunaqa suv sepadigan dornillargacha. Xo'p, motor, hadovoy, korobka mostlarida ishlari yo'q. Metan gazgacha uстановка bo'lgan. Xudo xolasa olib mazza qilib haydaysizlar. Bitta kapalachasida petnosi bor ekan, qolgan joylari 100% toza. Kalta yemagan, udarlari yo'q. Kraskasini, probegini ko'rib, ko'rsatib, tekshirtirib olasizlar. Damas savdoda olib mazza qilib haydashingiz uchun mashinamizning narxini $6200 bo'lsa berib yuboramiz.